kalesini pullik qilsa, banda shaytonga qullik qilarkan shon shuhrat berib nazar solsa, yetim yesirlardan hazar qilarkan. Besh barmog'in og'ziga solib, yana kamiga nolib qo'yarkan. Alloh nomini unutib qo'yib, nochorlarni ko'zin o'yarkan. Qo'shnisini qattiq non yeb o'tirsa, boy har kuni bayram qilarkan. Nochorga omad kulib boqsa, karvon ustida it ham qoparkan. Ota-ona tiriklik chog'ida ojiz banda qadr qilmay qo'yarkan. Ko'zin yumganda hayot chog'ida yig'lab ortidan quygan siyarkan. Ba'zilarni ko'zi ocho nafsiga qul bo'larkan. Harom narsalarni qilarkan mo'ljal. Shayton yegan luqmani yeb tiqilarkan, jonim ming azobga solarkan ajal. Ey banda o'zingga qilmagin jabr. Yaxshi yomon kunlar sinovli davr. Alloh berganiga qila qol sabr. Har birimiz borar joyimiz bir qabr.